Oyijon, itogo. Itogoyingni keragi yo'q. Bu uyda qanaqa xarajat borligini o'zim juda yaxshi bilaman. Kirim chiqim daftarini och. Tayyor, oyijon. Xo'sh, kimni qanaqa kami bor? Qani, hammanglar bu yoqqa kelinglarchi. Bo'lar bo'lmasga pul yo'q. Faqat eng zarurlarini aytinglar. Ha. Xo'sh, kimni nima kami bor? Oyijon, bir tovuqqa ham don kerak, ham suv kerak deganlaridek, xonamizga японский ko'ylak kelibdi. Ovsinimni to'yiga shu ko'ylakni olib bering. Японский deydimi, oyijon? Nima bo'pti kelgan bo'lsa? Qanday kelgan bo'lsa, shunday ketadi. Ha. Odamlarga ham hayronsan. Xo'roz qan chet elniki desa, yotib olib yalashadi. To'g'ri. Ana, Nigorani to'yida kiygan ko'ylaging bor. O'shani kiyorasan. Biror joyi kir bo'lib qolgan bo'lsa, sotdi mana, yuvib beradi benzinda. Ozgina hidi kelsa, hech narsa bo'lmaydi. Endi, oyijon, atala bo'lsa ham to'yda bo'lsin deganlaridek, bitta вечерний ko'ylakni hamma to'yga qayta qayta kiyavermayman-u. Ko'z bor, quloq bor. Nima deyishadi? Kimsan Farmon bibini kelini bo'lsam, u ko'ylakni hamma ko'rgan. E, bor, bor, boshimni og'ritma. Nigora, senga nima kerak? Ayt. Bo'ldimi? Qochib turing. Oyijon, uni buni bilmadimu. Men o'zimni oyligimga Saida Dressda sotib olishga emas, ijaraga ko'ylak olmoqchiman. Nima stress? Dressiz, oyijon, dressiz. Sen hali ham shu yerdamisan? Bor, Amerikani olib kel. U stressmi, dressmi, nima u? Uningdan hamma ovsinlaringga ijaraga olsak bo'ladimi ko'ylakni? Barakalla. Ana endi aqling kiribdi. Kelinlar, qani oldimga tushinglarchi. Oyijon, menga ham olamizmi? Assalomu alaykum, xolajon. Saida Dressizga xush kelibsiz. Farmon bibi, xolajon. Ha, Farmon bibi, xolajon. Kelinlar u hamma xursandmi? Endi faqat Saida Dressizdan kiyinamiz.